Bismillahirrahmanirrahim. Savol: agar er xotin ajralsa, o'rtadagi bolalar kim bilan qoladi? Ibn Munzir rahimahulloh aytganlaridek, ahlimning o'rtasida ixtilof yo'qki, agar bola hali emiziklik bo'lsa, hali onaga muhtoj yoshda bo'lsa, aniq holatda bola ona bilan qoladi. Bola ona bilan qoladi. Takror aytamiz, ya'ni bola onadan ajralolmaydigan yoshda bo'lsa va yana onada boshqa bir hazonat deyiladi, ya'ni bolani tarbiyasini man qiladigan sifatlar bo'lmasa, ya'ni masalan ona muslima, ona solihah ayol, mana shunaqa holatda bola modomiki emiziklik yoshdami ona bilan qoladi. To onadan behojat bo'ladigan yoshga yetmaguncha va yana ona boshqa erga tegib ketmaguncha ajralib. Bu to'g'risida hadis bor, chunki Ibn Umar roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadis, Imom Ahmad va boshqalar rivoyat qilgan. Bir ayol kelmayotganki, Rasululloh, o'g'limni, mana bu o'g'lim, qornimni unga ezish qilib ko'targanman, ya'ni homilador bo'lib ko'targanman va unga bag'rimda katta qilganman, ko'kragim bilan sug'organman, endi otasi kelib mendan olib ketib qolmoqchi, deydi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, sen o'zing haqlisan o'g'lingga, deydilar har ayolga. Anti haqibihi ma'lam tankahi, sen o'g'lingga haqlisan modomiki boshqa erga turmushga chiqmaguningcha, deydilar. Endi demak hadis ma'nosi chiqyaptiki, mana emiziklik bolaga ona haqlik modomiki boshqa erga turmushga chiqmasa. Mana bu demak yosh bolani hukmi. Men takror aytamiz, muslima bo'lgan onada, insoliha bo'lgan onada. Agar endi bola tamyiz yoshiga yetsa, tamyiz yoshi deganligi onadan ajraladida oq qorani ajratadigan yoshga yetadi. Buni taqriban ulamolar 5-6 yosh deb buni ulamolar belgilashadi. Ya'ni bolaga hali ta'lim bersa bo'ladigan yoshga, masalan o'zimizda ham oq qorani ajratadigan yosh deyiladi, o'sha yoshga borsa agar bola, bunday holatda bolaga ixtiyor beriladi o'ziga. Bu to'g'risida ham hadis kelgan Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan, Tirmiziy sahih hadis degan. Bir ayol kelganda aytganki, ya Rasululloh, meni erim meni bolamni olib ketib qolmoqchi degan. Meni bolam mana menga suvlar tashib meni sug'orib qoldi degan. Menga foydasi tegib qoldi degan. Mana bundan chiqyaptiki, mana bola ishga yarab qoldi, 4-5 yosh bo'lib bir xizmatlarga yarab qoldi. Mana shu bolamni endi erim olib ketib qolmoqchi degan. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, ikkalasini bir rozi qilay deb qur'a tashlanglar deganlar. Ya'ni kimni qur'asi chiqsa, o'sha oladi bolani deganlar. Chunki bu yerda hozir ota ham, ona ham musulmon, musulmonlar. Qur'a tashlanglar deganlar, bittasi xafa bo'lmasin deb. Shunda haliga ayol aytganki, kim qur'a tashlasa ham meni bolamni olib ketishga haqqi bor ekan degan. Ya'ni rozi bo'lmagan sulhga. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, unday bo'lsa endi bolani o'ziga ixtiyor beraman deganlar. Ya'ni endi ikkalang ham xafa bo'lma. Bola kimni tanlasa, o'sha bilan ketadi deganlar. Bolaga hada abuk va hadihi ummuk va xuz biyadi ayhima shita. Mana u otang, mana u onang deganlar bolaga qarab. Xohlaganini qo'lingdan, qo'lidan tut deganlar. Xohlasang otangni oldiga ket, xohlasang onangni oldiga ket deganlar. Haligi bola o'z-o'zidan onasini qo'lidan tutgan, chunki shu paytgacha onasidan tarbiya olib, onasi bilan katta bo'lganda u bola. Shunda onasi olib ketgan u bolani. Demak, ana bu tamyiz yoshiga yetsa mana yoki qur'a tashlanadi yoki bolaga ixtiyor beriladi. Bunda ham ixtilof yo'q mana. Bu hadis chunki sahih hadis. Endi ixtilof nimada? Ixtilof qiz bolada. Ba'zi ulamolar aytganki, qiz bola agar bo'yi yetib qolsa ota haqligunga degan. Bo'yi yetkunga qadar musulma bo'lsa va boshqa erga tegmagan bo'lsa ona haqli degan. Nimaga desa, chunki bo'yi yetkunga qadar qiz bolaga onaning tarbiyasi kerak. Bu yetgandan keyin esa uni turmushga berish uchun ota kerak, vali bo'lish uchun. Ana shuning uchun ota haqli bo'ladi bu yetgandan keyin deyishgan. Ota xohlasa tortib olib ham ketaveradi qiz bolani, ya'ni bu yetgandan keyin. Endi bu gaplar hammasi biz yuqorida aytganimizdek, ota ham, ona ham musulmon, musulma va ikkalasi ham
bolaga yaxshi tarbiya berilayotgan deb o'ylaydigan odamlarimiz. Ana shu holatda aytilyapti bu gaplar. Lekin Ibn Taymiyya rahimahulloh aytganlarki, agar otanimi, onanimi qaysidadir bir bolaga yomonlik tegadigan bir xislat bo'lsa, buni holatda ulamolar ittifoq qilgan, ota ham haqli bo'lmaydi, ona ham haqli bo'lmaydi. Qanaqa yoshda bo'lishdan qat'iy nazar. Ya'ni bolaga zarar tegadigan narsa bo'lsa deganligi, masalan, ota kofir bo'lsa yoki ota fosiq bo'lsa, unda hech qachon otaga tegmaydi bola, chunki bolani kofir fosiq qilib katta qiladi u. Yoki diniy tarbiya bermasa unga, unda otaga tegmaydi bola. Chunki Alloh taolo oyatda aytganidek, va tulqu biyadikum ila tahluka, o'zlaring o'z qo'llaring bilan halokatga tashlamanglar degan. Bu bolani jarga etarib ketish bo'ladi. Yoki agar onada shunaqa xislat bo'lsa, ona kofira bo'lsa yoki fosiqa bo'lsa, bolaga diniy tarbiya bermasa, bolani buzuq jamiyat ichida katta qilaman desa, mana holatda imtiyozlatganlarki bilan bola hech kim ixtilof qilmagan, onaga berilmaydi bola. Berilsa ham o'sha emizadigan muddatda ichida emizib katta qilish uchun o'sha vaqtinchalik beriladi. Keyinchalik uni onadan tortib olinar kerak bo'lsa. Chunki u bolani jarga etarib ketib bo'lmaydi. Yoki qiz bola bo'ladigan bo'lsa, Alloh taolo oyatda aytgandek, "Fala tarji'uhunna ilal kuffar", qiz bolalarni agar hijrat qilib kelsa ham hattoki uni kofirlarga qaytarib berib yubormanglar degan kufr yurtiga. Ya'ni agar kufr yurtidagi ota-onasi bo'lsa ham, agar kufr yurtida uning eri bo'lsa ham, bitta kofir eri bo'ladigan bo'lsa, qaytarib bermanglar degan. Ular halol emas ularga degan. Shuning uchun agar bu ona kufr yurtida shunga o'xshagan joylarda yashab, o'sha joyda qiz bolani ham tarbiyasiz qilib shunaqa katta qiladigan xavfi bo'lsa, bu holatda Ibn Rahmon aytganlaridek ittifoq borki, u bolani qiz bo'lsin, o'g'il bo'lsin, u onaga berilmaydi, yoki ota ham agar otada o'sha xislat bo'lsa, uni ham unga berilmaydi. Chunki bu to'g'risida asarlarda kelgan, "Al-waladu yatba'u khayra abawayhi dinan", yoki kama qalu, bola ota-onasini dinida eng yaxshisiga ergashadi. Ana shuning uchun demak, hozir bu yerda o'sha bolani foydasiga qaralinadi. Kim bolaga foydaliroq, din yo dunyosiga, o'shanga beriladi. Alloh alam. سوف نحيا هنا سوف يحل النغم